Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim-Jomart Toqayev Chimkent shahrida norasmiy uchrashuv o'tkazdilar. Bugungi kunda ikki mamlakatning munosabatlari ittifoqchilik darajasiga ko'tarilgan. Bu ikki do'stning har qanday sharoitda ham bir-biriga yelkadosh bo'lishi, birgalikda hamjihatlikda rivojlanishini anglatadi. Davlatlarimiz o'rtasidagi chegaralarning huquqiy rasmiylashtirilishi to'liq yakuniga yetgani ham tarixiy voqelikdir. Bu borada O'zbekiston-Qozog'iston davlat chegarasini demarkatsiya qilish to'g'risida shartnoma ham imzolangan. Hech shubhasiz chegaralarimiz doimo haqiqiy do'stlik va yaxshi qo'shnichilik hududi bo'lgan va shunday bo'lib qoladi. Faol siyosiy muloqotlar tufayli barcha sohalarda katta muvaffaqiyatlarga erishilmoqda. Keng ko'lamli hamkorlik jadal sur'at bilan rivojlanib bormoqda. Keyingi yillarda ikki mamlakatning o'zaro savdo hajmi 2 barobarga oshgani va 5 milliard dollarga yaqinlashgani buning yorqin tasdig'idir. Buni raqamlarda ifodalaymiz. 2017-yilda O'zbekiston-Qozog'iston o'rtasida tovar ayirboshlash hajmi 2 milliard dollar atrofida bo'lgan bo'lsa, 2022-yilga kelib bu raqam 4.6 milliard dollarga yetdi. O'zbek va qozoq iqtisodchilari, ishbilarmonlari, biznesmenlari 3-chi mamlakatlarning qimmat importi o'rnini ishlab chiqaruvchilarimiz mahsulotlari bilan to'ldirish orqali bu ko'rsatkichlarni yaqin orada karrasiga oshirishni mo'ljallamoqda. O'zbekiston va Qozog'iston energetika sohasida ham faol hamkorlikka kirishgan. Energetika obyektlarini qurish va modernizatsiya qilish, geologiya qidiruv ishlarini bajarish, tabiiy gazni chuqur qayta ishlash borasida yangi loyihalar amalga oshirilmoqda. Transport va logistika masalalari ham davlatlarimiz uchun juda muhim. Shu bois, transport tranzit salohiyatini yanada oshirish, yangi temir va avtomobil yo'llarini qurish loyihalari ustida ishlanmoqda. Nufuzli xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar doirasida mamlakatlarimiz ilgari surayotgan tashabbuslarni o'zaro qo'llab-quvvatlash amaliyoti faol yo'lga qo'yilgan. Ayni paytda O'zbekistonda 803 mingdan ziyod qozoqlar istiqomat qilmoqda. Qozog'istonda esa 600 mingdan ortiq o'zbeklar yashaydi. Tillarimiz, an'analarimizni doimiy rivojlantirib borish mamlakatlarimiz olib borayotgan siyosatida alohida o'ringa ega. O'zbekiston-Qozog'iston yetakchilarining muloqotlari doimo o'zaro chuqur hurmat, ehtirom, samimiylik, ikki tomon tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash ruhida bo'ladi va bunday yaqin munosabatlar xalqlarimizning mushtarak maqsadlarini ifodalaydi. Davlat rahbarlarining bugungi muloqotlari ham xuddi shunday do'stona ruhda o'tdi. Uchrashuvda O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash, o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Oliy darajada erishilgan kelishuvlarga muvofiq kooperatsiya loyihalarini jadallashtirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Davlat rahbarlari ikki mamlakat bosh vazirlari o'rinbosarlari, maxsus ishchi guruhlar ham raislarining imzolangan bitimlar va qabul qilingan qarorlar ijrosining borishi to'g'risida hisobotlarini tingladilar. Prezidentlar sanoat, energetika, qishloq xo'jaligi, transport va logistika sohalarida amaliy hamkorlikni kengaytirish yuzasidan aniq topshiriqlar berdi. Madaniy-gumanitar almashinuvlarni faollashtirish muhimligi qayd etildi. Mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar, bo'lajak tadbirlar rejasi ham ko'rib chiqildi. Uchrashuv har doimgidek ochiq, samimiy va do'stona muhitda o'tdi. Shu o'rinda aytish kerakki, o'zbek va qozoq xalqlarini ko'p asrlik do'stlik rishtalari birlashtirib turadi. Mamlakatlarimiz nafaqat yaqin qo'shni, balki mushtarak tarixiy meros, madaniy va ma'naviy qadriyatlar bilan bog'langan qardoshlardir. Bugungi davr ta'biri bilan aytganda esa, Qozog'iston va O'zbekiston ishonchli hamda vaqt sinovidan o'tgan hamkorlardir. Ikki mamlakat yetakchilarining yaqin do'stligi, bir-birlariga bo'lgan yuksak hurmat-ehtiromi, o'zaro hamfikr tashabbuslari, turli formatdagi muloqotlari xalqlarimiz farovonligi, davlatlarimiz taraqqiyotida alohida o'rin tutmoqda. Shuning bilan Prezident Shavkat Mirziyoyevning Qozog'iston Respublikasi Chimkent shahriga amalga oshirgan tashrifi nihoyasiga yetdi. Davlatimiz rahbarini Qozog'iston Prezidenti Qasim-Jomart To'qayev kuzatdi. Mamlakatimiz rahbari shu kunning o'zida Toshkentga qaytib keldi. O'tgan yili dekabr oxirlarida Qozog'iston prezidenti tomonidan O'zbekistonga davlat tashrifi amalga oshirilgan va ushbu tashrif doirasida 46 dan ortiq shartnomalar imzolangan. Va shulardan 26 tasi bu investitsion shartnomalar va 20 ga yaqin savdo shartnomalari qo'l qo'yilgan. Umuman olganda ushbu tashrif doirasida qariyb 10 milliard dollarga yaqin
istiqbolli va shu bilan birga o'rta muddatda amalga oshiriladigan loyihalarga qo'l qo'yilgan. Ikkita prezidentning bugungi uchrashuvi davomida ikki hukumatning hisoboti ham alohida eshitilib o'tildi. Ushbu hisobot tashrif doirasida qo'l qo'yilgan loyihalarni ketayotgan ikki tomonlama investitsion va savdo iqtisodiy aloqalarda qanday jadallashuv va qanday yana iki prezident tomonidan ko'mak kerakligi alohida aytib o'tildi. Umuman investitsion loyihalarga to'xtalib o'tadigan bo'lsam, aksariyat qo'l qo'yilgan loyihalar bugungi kunda amalga oshirilishi boshlandi. O'sha paytda energetika yo'nalishida juda katta loyihalar qo'l qo'yilgan, ya'ni O'zbekistonda qariyb 4 gigavatga yaqin issiqlik energiya stantsiyalarini barpo etish va Qozog'istondan ushbu issiqlik elektrostantsiyalariga ko'mirlarni yetkazdirib berish, uchinchi davlatlarga eksport hajmini oshirish va ikkita davlat tomonidan import qilinayotgan mahsulotlarni mana shu davlatda ishlab chiqariladigan mahsulotlar bilan to'ldirish maqsadida juda katta marralar belgilab olingan edi. O'zbek investorlari tomonidan Qozog'istonda elektrotexnika mahsulotlarini ishlab chiqarish va Onyx mashinasini ishlab chiqarish, yana yangi yo'nalishlardan biri Qozog'istonda ham O'zbekiston tajribasidan kelib chiqqan holda paxta klaster faoliyatini yo'lga qo'yish. Mana shu har bitta loyihalar bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Ikki hukumat tomonidan ham ushbu tadbirkorlarga bor ko'maklar berilyapti. Prezidentlar uchrashib, hukumatni eshitib va shaxsan loyihalarni nazoratga olishi birinchidan ham loyihalarimizni tezlashtirishiga va ba'zi bir masalalarni yana ham tezroq yechishga juda ham katta turtki bo'layapti. Bir O'zbekistonda yashayotgan qozoqni farzand sifatida aytmoqchiman. Mana shu Qozog'iston bilan tukpir-tukpirdagi chegaralarda ochilishi. Oldinlari masalan chegaralar yopiq edi. Hozir Xorazmda Oqtov tomoniga, Atrov tomoniga, Navoiyda Qizilo'rda tomoniga, oddiy mana Sirdaryo viloyatining o'zida oldingi qalqa yo'lini ochib yuborib, hamma chegara ochildi. Bordi keldimiz zo'r bo'ldi. Havo yo'llari, temir yo'l, avtobus, hamma narsa yo'lga qo'yilgan. Albatta, bugungi kunda O'zbekistonda 370 ta maktab, oliygohda masalan qozoq tili adabiyotlari bor. Hamma shart-sharoit yaratilgan o'zbek o'zog'imiz. Qozoqlar shunday deydi. Biz hali o'zbek xalqidan o'rganadigan tomonlarimiz ham ko'p. 7 yoshdan 70 yoshgacha sizlab gapiradi. Bugundi o'zida Chimkent shahriga borib, prezidentlarni uchrashuv shunday xursand qilyaptiki, men buni quvonishim ko'nimga sig'mayapti. Sababi mana shu 6 yildagi bo'layotgan o'zgarishlarni ko'ryapmiz. Qanday baxtli insonmiz. Ta'kidlash joizki, davlatimiz rahbarining pragmatik siyosatlar va tashabbuslar bilan oxirgi yillari Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi munosabatlar tobora samimiy va do'stona munosabatlar shakllanib boryapti va bu davlat rahbarlari o'rtasidagi munosabat vazirlik o'rtasidagi hamda umuman tadbirkorlarga ham o'zini impulsini beryapti. Jumladan mana Qozog'iston Respublikasini oladigan bo'lsak, biz hamkasblar bilan birgalikda rasmiy va norasmiy uchrashuvlarda muhokama qilib masalalarimizni ko'rib boryapmiz. Savdo-iqtisodiy munosabatlarni ko'radigan bo'lsak, oxirgi yillarda mana 5 karra o'sib, ikkita davlat qishloq xo'jaligi vazirliklari o'rtasidagi yo'l xarita imzolandi va bu yo'l xarita 1.2 milliard dollarni tashkil qilib, barcha yo'nalishlarni, bu ham investitsiya, eksport hamda ilm-fan bo'yicha keng qamrovli masalalarni o'z ichiga olgan. Va misol qilib aytish mumkinki, mana Qozog'iston Respublikasining Kostanay va Okmola hududlarida tadbirkorlarimizga yer ajratilib, u yerda boshoqli don yetishtirish hamda moyli ekinlar, ya'ni shu biz chorva mollarimizga xomashyo sifatida ekinlarni yetishtirish bo'yicha loyiha amalga oshirilyapti va mana mart oyining o'zida bizning tadbirkorlarimiz ish boshlashadi. Bundan tashqari yana bir yirik loyihamiz bu shu ikkita davlat chegarasida tashkil etilayotgan sanoat kooperatsiyasi ishlab chiqarish maxsus zonasi tashkil qilinyapti va bu yerda ham qozog'istonlik hamda o'zbekistonlik tadbirkorlarimizni shu kooperatsiya asosida bug'doy chuqur qayta ishlash, yog' ishlab chiqarish va boshqa oziq-ovqat sanoatidagi loyihalarni joylashtirish bo'yicha ham bir qator loyihalarni ko'rib chiqdik. Umuman olganda bu kabi rasmiy va norasmiy uchrashuvlar bizni munosabatlarimizga yangi impuls berib, bizni loyihalarimizni amalga oshirayotgan ishlarimizni faqatgina tezlashtirish imkoniyatini beradi.
O'zbekiston bilan Qozog'iston Markaziy Osiyodagi munosabatlari strategik sheriklik va ittifoqchilik darajasiga yetgan davlatlardan biri. Bu xalqlarning tarixi ildizi juda ham chuqur yotibdi. Bu xalqlarning tili bir, dini bir, millati bir xalq deb aytsak ham bo'ladi. Hozirgi kunda O'zbekistonda 1 millionga yaqin qozoq yashayotgan bo'lsa, 400 ga yaqin qozoq maktablari bor. O'zbekistondagi 8 ta viloyatda qozoq milliy markazi faoliyat yuritadi va respublika miqyosida qozoq milliy markazi faoliyat yuritadi. Respublika darajasidagi qozoq televideniyasi, qozoq nashrlarining faoliyat yuritilishining o'zi O'zbekistonda qozoq millatiga bo'lgan katta e'tibor va hurmatni ko'rsatadi. Mana 2016 yildan shu kunga qadar 13 dan ortiq uchrashuvlar bo'ldi. 2021 yilning 5-6 dekabr kuni hurmatli prezidentimiz Qozog'istonga tashrif buyurgan paytida 22 dan ortiq hujjatlar imzolangan edi. 2022 yilning 21 dekabr kuni Qasim-Jomart To'qayev Qozog'iston prezidenti O'zbekistonga tashrif buyurdi va ushbu munosabatlar yana ham chuqurlashib, yana ham bir ittifoqchilik darajasiga ko'tarildi. Erişildi. Mana bugün Chimkent shahrida şu iki davlat rahbarlarının uchrashuvi davomida kooperativ loyihalarini tezlashtirish masalasiga e'tibor qaratildi. Şu bilan birga o'rtada iki davlat o'rtasida imzolangan bitimlar, qabul qilingan qarorlarning ijrosi masalasi ko'rib chiqilib, tahlil qilinib, tegishli topshiriqlar berildi. Hamma sohada deyarli bu innovatsiya sohasi bo'ladimi, infratuzilma sohasi bo'ladimi, gumanitar yordam sohasi bo'ladimi, ta'lim, texnika, fan sohasida bo'ladimi, ushbu ikki davlatning birgalikda hamkorlikda ish olib borayotganligi Markaziy Osiyodagi ikkita rivojlangan davlatning bir-birini qo'llayotgani mana shu Qozog'iston yashayotgan o'zbek xalqining O'zbekistonda yashayotgan qozoq xalqiga katta bir g'urur bag'ishlaydi.